Har xil turdagi pijamka penyuarlarimiz ham bor do'konimizda. Hozirgi obzorlarimiz penyuarlar bilan bog'liq bo'ladi, qizlar. Penyuarlarimizni narxlari 50 ming, 65 ming shunaqa narxlarda. Har xil variantlari bor. Hozir sizlar bilan mana shunaqa kelganda shunaqa chiroyli turadi. Bochkadagi variantlarini ko'rib chiqamiz. Bilasizlar, bularimiz ham birpas-birpas tugab qoladi. Endi narx zo'r bo'lgandan keyin tugamasinmi, to'g'rimi, qizlar? Variantlarimiz bor. Variantlarimiz bor. Mana rangini ham qaranglar, qanaqa chiroyli, saruvchi. Variantlarimiz bor. Bulardan bor, mana bunaqalardan bor, qizlar, mana. Atlasnoy, gipyurli, trikotaj, materialdagi. Kapalichalini ko'rdinglar, kiyilgizilgan variantini.